bu narsa faqatgina neftchida emas, Navbahorda ham sodir bo'ldi. Ammo 3 yil uchun, misol uchun iste'foni to'g'ri qabul qilsa bo'ladi. Babayandan boshqa odam ixtiyorida bo'lmaydi, faqat u odam o'zida bo'lgan. Maksim Shatskiy kuchli murabbiymi yo bu Paxtakor akademiyasi, Paxtakor DNKsini kuchimi? Shatskiyda umid yo'q, orqaga qaramayapti-da. Paxtakor hattoki hozirgi holatida ham o'sha narsani saqlab qolgandek bo'layapti-da. Nasaf va Navbahor Toshkentga kelib eng kuchaygan paytida yuta olmayapti. Bu nimani anglatadi? Nasaf nimaga chempion bo'lmadi? Ro'ziqul Berdiyev futbolchilik faoliyatida ham chempion bo'lmagandi. U chempion bo'lish xohlayaptimi yo terma jamoaning asosiy darvozaboni bo'lishga munosibligini ko'rsatmoqchimi? Samvel Babayan shunaqa odamki, balkim o'shaning uchun chempion bo'lmayotgan. Toshkent viloyatida Mirjalolga bu yil ancha shov-shuvlarga sabab bo'ladigan o'yin va natijalar qayd etyapti. Bu jamoaning salohiyati kuchli uchlikka kirishga yetadimi? Sog'diyona haqiqatan qo'rqitdi. Masalliq boru, lekin qozonmaydi. Andijon muxlislari natorchinishi. Ya Andijon bag'rakey. G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat, tezkor munosabat, o'zingizni ring qirolidek his eting. Assalomu alaykum qadrli Sportsuz saytining kuzatuvchilari, qadrli do'stlar. Bugun bizda O'zbekcha futbol podkasti. Bugun mehmonimiz ustozimiz Xayrulloh Hamidov va studiyada Kamina Begzodisayev va shu bilan birgalikda Yahyo Xo'jayev. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Biz atayin birinchi davra yakunini sarhisob qilmadik, chunki kattaroq ko'rsatuv olmoqchi edik va mehmon chaqirmoqchi edik. Bugun biz bilan Sportsuz ofisida, Sportsuz qarorgohida ustoz Xayrulloh Hamidov bo'lib turibdilar. Bugun batamom mavsumni yarmiga bag'ishlaymiz ko'rsatuvni. Shu mavzu atrofida gaplashamiz, ayrim muammolarga to'xtalamiz va ayrim ko'zga ko'rinarli voqealarni e'tirof etamiz. Tayyor bo'lsanglar boshlaymiz. Tayyorman. Xo'p, sizga bu yil eng ko'p berilgan savoldan boshlayman. Neftchi ishonchingiz oqladi yoki oqlaman? Nimaga oqlamadi yoki hali ham umidingiz bormi chempionligidan? Oqlamadi desa ham bo'ladi, lekin bu birinchi yilga aytilgan gap emas edi. Odatda bo'ladi-yu, bir murabbiy keladi, o'rtamiyona futbolchilar bilan bir otadi. Lekin keyingi yil unga zo'r futbolchilarni berishgandan keyin ko'rinishidan o'sha yil hech narsa bermasligi mumkin. Chunki o'tgan yil bergan, bu yil bermayotgani uchun malomat qilinadi. Ammo biz bilamizki, o'rtamiyona futbolchilarni sal yuqori darajada o'ynatishdan ko'ra yulduzlar kelgan paytda ularning adaptatsiyasi qiyinroq bo'ladi. Mana shu e'tibor bilan keyingi yillar uchun qilingan reja deb hisoblayman va shuni inobatga olishlari kerak deb o'ylayman. Endi bizda darhol natija talab qilinadi-yu. Bo'lib ham o'zi urilgan uchuvchilar bilan zo'r natija qilib qo'ygan bo'lsa, o'sha yarashadi, endi yaxshi natija qilgan bo'lsa, undan tepasini so'rash odatiy. Shuning uchun bu narsa faqatgina Neftchida emas, Navbahorda ham sodir bo'ldi. Navbahorda ham ketidan ketiga, misol uchun, yaxshi futbolchilar olib kelib urdi, jamoa kuchayib boraverdi, lekin natijalar parallel bo'lmadi. Ammo 3 yil uchun, misol uchun, iste'foni to'g'ri qabul qilsa bo'ladi, lekin birinchi yil uchun agar iste'foga chiqarmoqchi bo'lsa, noto'g'ri deb o'ylayman. Bu qiyin ham, keyin olib kelingan futbolchilarga ham qarash kerak-da. Ularni agar asosiy yulduz qatlami hujumchilar bo'lsa, Norchayev bilan Nusungusi, Jaloliddin bo'lsa, ularni birikishi, ularni o'sha jamoaga birdaniga kirishib ketishi sal qiyinroq jarayon. Bo'lib ham ular terma jamoa tarkibida ham o'zlarini yoshlarida o'ynashdi. Ya'ni ketib keladigan, ketib bu juda qiyin narsada. Shuning uchun Neftchidan keyingi yil bar umidim bor, chunki Levchenkada murabbiylik salohiyati bilinib turadi umuman. Qimoqchi bo'lgan narsalari, o'zgarishlari, reaksiyasi, faqat yutqizgan o'yinlarni ham ko'rdik. Endi milliy chempionatimizda ba'zi o'zbek murabbiylari bilan birgalikda xorij murabbiylari, legioner murabbiylar umumiy ikkinchi bo'limda o'yinni o'zgartirish bo'yicha yaxshidek tuyuladi men nazdimda. Tajriba teparomi yoki misol uchun raqibni kamchilik tomonini yaxshi o'rganishadi. Mana shu tomondan bir marta yutqizdi Andijonga esimda. Andijon yutqazdi qayta. To'g'ri, o'shanda Andijon tanqid qilgandikda unda ikkinchi bo'limda
Paxtakorga yutqizgan o'yinni aytyapsizmi? Yo'q, Paxtakorga yutqizgan o'yini bu Paxtakorning haqiqiy yutug'i deb o'ylayman. Ya'ni 2-0 hisobida Andijon yutib turgan edi, teskarisi bo'ldi. 2-2 bo'ldi, nechchi bo'ldi? 2-2 bo'ldi, o'shanda zo'r o'zgartirishlar qildi-da. Faqat nargi tomonda ham murabbiy yordam berib yubordi. Andijon bosh murabbiy markazni bo'shatib orqaga qaytarib 3ta himoyachi olib keldi, o'sha keyin bittasi qizil oldi, undan keyin yana 3-chi himoyachini kuchaytirishga harakat qildi. Bu narsa Turkiyada sezildi-da. Turkiya bilan yaqinda Gollandiya o'ynadi, o'shanda ham Niderlandiyada 40-chi daqiqada Weghorst maydonga tushishga hozirlik ko'ryapti. Ma'lummi tushayotganligi, hamma o'yinda qilayotgan ishi Kumunni B plani yo'q, boshqa shundan boshqa shu qurolni ishlatadi, lekin juda baquvvat qurol. Tushadi. Shunga Mantella teskari hali foydali yurishda qilib turib, butunlay himoyaga yotqizdi jamoani 60-chi daqiqadan va himoyaga yotgandan keyin Weghorst uchun ham qulay bo'ldi. Borib shunaqaroq narsa bo'lgan edi o'shanda, men teskarisi deb o'yladim. Shuning uchun keyingi yil umid bor. Birinchi yildan chempionlik talab qilish o'zi aslida noto'g'ri edi menimcha. Chunki bu qiyinroqdi. Ishlab turgan mexanizmga kelib turib, uni yurg'izish boshqa, keyin tepasiga zo'r futbolchilarni olib kelish. Babayanda boshqacharoq. Babayan o'zi so'radi, o'zi taklif qildi, o'zini yigitlari biladi-yu. Kuchayib borish hamma narsa menimcha Babayandan boshqa odam ixtiyorida bo'lmaydi, faqat u odam o'zida bo'lgan. Shuning uchun unda endi murabbiyga yuklasa bo'ladi. Bu odam baribir Levchinka kelib turib, buni demagan bo'lsa kerak. Yo'q, lekin mana bu joriy mavsumdagi tarkibni absolyut hammasini o'zi tuzgan, e'tibor bergan bo'lsangiz, 3ta darvozabon, hatto 4ta. 4ta darvozabon ro'yxatdan o'tkazgan. 4ta hujumchi. Hujum chizig'idagilar 4ta hujumchi, 4ta darvozabon, hammasi ro'yxatdan o'tkazilgan va hammasi biror bir jamoaga borsa, aniq 100% asosiy darvozabon bo'ladigan yoki biror bir jamoaga borsa, Nusongusidan tashqari albatta asosiy hujumchi bo'ladigan futbolchilar. Har biri, Roman ham, Nusongusi ham, Norchayev ham olib qararsan. Bu tomoni bor, lekin Levchinkani o'zi transfer kampaniyasi nimalarga oshirganini e'tirof etish lozim. O'zi hech kim aralashmadi. +, hozirgi kunda. Yo'q, uni ham bilish darajasini aytyapman. Mayli, misol bu deb ko'rsatgan bo'lishda o'zingiz endi murabbiyni hurmati bo'ladi. Buni ustiga xorij murabbiy bo'lsa, ertaga boshqa odam olib keldilaring deb turib bemalol da'vo qilish mumkin. Men bunga qo'shilaman, lekin bilish darajasi futbolchilarimizni tanish qanchalik effektini hali bir yilda o'rganmagandim. Vaqt kerak edi maqsadsiz. Samir Baba ham yoshligidan biladi. Hammani endi 100% kim eng yaxshi o'sha futbolchilarni darajasini ham, o'yin uslubini ham biladigan murabbiy. Ikkita bo'lsa ikkalasi ham Samir Baba ham. Endi Levchinkani ham bu yil nolab qarasa 3-chi yilida, masalan o'zbek futboli uchun 2-chi yil. Yo, endi undan o'tgan yili to'liq, undan oldingi yarim va bu yil 3-chida endi bunday o'ylab qarasa. Ya'ni futbolchilarimizni bilish darajasi bor baribir qisman, masalan yangilik emas. Masalan bu yil transferlarda siz aytgandek masalan adashsa, uni tushunardik, lekin o'tgan yili qila olmagan ishini bu yil o'zi haligi yil boshidagi haligi transfer kampaniyasidan xulosa qiladigan bo'lsak, o'zi haligi ko'ngli to'lgandek bo'lgandi-da jamoadan, lekin nimalardir o'xshamayapti. Aynan buni sababi baribir yangi jamoa tuzganimi yoki boshqa omillar ham bormi? O'sha baribir adaptatsiyada, misol uchun Pep Gvardiola ham Klopp ham kelgandan keyin olib kelgan futbolchilarni jarayoni qiyin bo'ladi-ku. 2 yil bo'ladi. Ayniqsa tizim yaratmoqchi bo'lganligi qiyin bo'ladi. Himoyada o'ynab, qarshi hujum, agressiv futbol ko'rsatmoqchi bo'lganligi uncha qiyin bo'lmaydi. Ya'ni aniq bir falsafa imzosini qo'ymoqchi bo'lganligi qiyin bo'ladi. Men endi u darajadagi murabbiy demoqchi emasman. Hozir u darajadagi murabbiy bo'lganda Superligamizda ishlamasdik-ku, sal boshqa joyda ishlardi. Lekin o'tgan yili ba'zi yurishlarini ko'rib turib qo'yaman. Paxtakorda Alijonovni qurolsizlantirish misol uchun o'shani Samir Babayan navbahorda qila olmagan chap tomondan keyin chiqib turib ham aytdim matbuot anjumanida bizni chap qanotimiz yaxshi emas deb. Chap qanotga ham zo'r futbolchi olib kelindi. Shu bilan ham bo'lmadi-yu. Shunda Alijonov 2 marta o'tsa, 2 marta pas bersa bittasi golda. Paxtakordagi eng asosiy qurol o'sha edi. Hozir ham shuncha muddatdan keyin qaytib kelib ham Cheranga bitta pas berdi. Assist berdi. Assist bo'ldi. O'sha tomoni bor. Shu joyda pressinglar qilib turib, chap tomonga urg'u berib turib, men ko'rganimda hayron bo'lardim-da. Ya'ni kamdan kam bo'ladi-yu bizni futbolda. Aniq chiziq oldindan o'ylangan. Haligi yoshligimizda Gulxandan orqasida Turkiyadan kelgan bitta rasm bo'lardi. Ko'zimda qarab tursa boshqa rasm chiqadigan nima deylardi? Abstrakt. Yo'q, ichida 3 qavat bo'lardi-da.
birinchi qavati ajralib chiqardi, qush bordirdi, o'sha qushni ko'rguncha ancha vaqt o'tardi. Men yaxshi ko'rardim birdan. 3D formatdagi rasm. Endi chiqqan edi. Shuna men murabbiylarni ko'rganimda o'shani eslayveramanda, bunday qarab turib nimadir birdan payqaydi odam. Ya'ni ba'zan одноразовый deydi ruschada. Bittalik bo'ladi o'sha o'yinga atalgan, Zidan ko'p ishlatgan faoliyatida har doim mali ijtimoiy tarmoqlarni ham ko'p o'qib turib Dybalani asabdan chiqarib turib, to'rtta futbolchi o'rab turib finalda 17-yilmi birinchi sariqqa o'tirg'izib qo'yib, keyin majbur qildirgan olishgada va shuni ijtimoiy tarmoqlarda o'qiganini aytgan edi Zidan. Ya'ni hamma joydan olib turib, har bir jamoaga o'sha zaif tomoniga zarba berish Zidan zo'r bo'lgan. Bunda shunaqa narsalarni ko'rganman-da, bitta boshqa o'yinlarda ham ko'rsa bo'ladi boshqa. Lekin Neftchining o'tgan yilgi ham bitta muammosi bor edi. Balkim jismoniy tomondan bo'layotgan nagruzka deydi-yu. So'nggi daqiqalar, so'nggi daqiqalar o'tgan yil ham 3-ta o'yinda hakamlar juda yomon hakamlik qilgan bo'lishmasin, faqat unga tuyuklar bo'lmaydi-yu jamoani. Lekin adashmasam juda ko'p bir-bir bo'lganda-da. Durzilar seriya bo'lib ketgan. 8 ta ketma-ketmini, 6 ta ketma-ketmi shunaqa. Bu bunda aniq bir muammo bo'ladi-da. Buni o'rganib chiqish kerak bo'ladi. Bu ikki xil bo'ladi. Xarakter tomonidan 8 ta bo'lish mumkin emas. Jismoniy bo'ladi ko'proq. O'sha nimadir yuklamalar boshqa murabbiylarga qaraganda ko'proq klub kelganda shunaqa bo'lgani. Jamoa juda yomon o'ynagan. Liverpool juda chiroyli o'ynagan, lekin so'nggi daqiqalarda yetmay qolaverganda. Keyin u hammasini balansini topgandan keyin 4-yilmi 5-yilmi Chempionlar Ligasining finalgacha borgan, chempionatda ham umuman Guardiola bilan oxirigacha kurashadigan chempion ham bo'ldi-da. Shunaqaroq endi murabbiyning ishi. Ya'ni siz aytmoqchisizki, hozir Levchenkoga imkoniyat berish kerak. Murabbiylik salohiyati bor. O'z umuman murabbiyga, istalgan murabbiyga uni ilmiy salohiyatini agar aniq bilinsa, nomi emas-da va uni familiyasi Mourinho bo'lmasligi kerak. Mourinhoga umuman imkoniyat bermasa ham bo'ladi hozirgi kunda. Oldinlari berishadi. Uni o'sha kompaniyada qatnashtirib 3 yil kamida berish kerak deb hisoblayman. Bu natija talab qilish bizni futbolimizdagi eng katta kasallik. Buni asl sababi men hozir raqobat juda kuchlidi. Raqobat, keyin muxlislarning ham ta'siri. Ha. Va hokimlarning bellashuvi. Va shu tomonlari bor-da. Lekin bu narsaga kelishadi. Mana misol 2 marta, 3 marta urinib turib murabbiy almashtirilgandan keyin qarasa hech narsa bermaydi va oxiri o'zlaring bilasizlar deb turib bir tizimli murabbiyga qoldirishadi. Shuning uchun men o'zbek futbolida sal bo'lsa ham tizimli murabbiy deb o'ylagandim. Men sal tizimli murabbiylarga ko'proq hali urg'u beryapman. Boshqalar o'xshash deb bizda juda ko'p munosabat ham birdaniga o'zbek futbol 3 ta himoyachi bilan o'ynash boshlasa, 12 ta jamoamiz 3 ta himoyachi bilan o'ynashi boshlaydi shu modada ekan deb. Oyoq bilan yaxshi o'ynaydigan darvozabonlarga hozir talab boshlandi butun dunyoda. Lekin olib tashlashgan mana hozir aytganda, oyoq bilan yaxshi o'ynaydigan ikkita darvozabon bor, lekin nimaga olingani noma'lum. Chunki u darvozabonlik uchun olinmaydi, so'nggi himoyachi bo'lish uchun olinadi. Jamoa sal yuqoriga ko'tarib o'ynash uchun olinadi. Liverpoolga o'xshab yoki Cityga o'xshab turib. Bunda u so'nggi himoyachi bo'lib turib, raqib pressingini buzish uchun qilinadi. Raqib pressingini buzish uchun o'zini ishda jamoamiz pressingda o'ynaydi. U qachon u asqotadi u darvozabon tushunadi. Shuning uchun ba'zi tendensiyalarni olish bor jahon futbolida. Lekin u tendensiyalar uchun anaqa yo'q. Bir masalliq bor-u, qozon yo'q. Yoki hali uni ishlatishga maydon yo'q. Chet elga zo'r mashina solib kelib qo'yiladi, yo'l ko'tarmaydi bizni. U yo'lda u mashina dabdalashib ketadi. Shunaqaroq narsalar bor. Ko'ramiz endi. 4-yillik ruxsat beringlar endi. Unda ko'zi bundoq qilib qarasangiz, qushcha ichida ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi Levchenkadan? Bu yil ko'rinmayapti. Xo'p, keyingi mavzuga o'taveramiz. Maksim Shatskiy kuchli murabbiymi yo bu Paxtakor akademiyasi, Paxtakor DNKsining kuchimi? Sizning fikringiz. Kimda asosiy hozir Paxtakorni tortayotgan kuch? Agar Paxtakor bu yil chempion bo'lsa, aniq kuchli murabbiy bo'ladi. Endi hech kim inkor qila olmaydi, lekin o'tgan yillari xuddi endi Paxtakor DNKsi bor deyiladi. Paxtakor tarkiban baribir eng balanslashgan. Endi ba'zan tarkibi kuchli deymizda, narigi jamoada Navbahor deylik, Nasafda yangi kelgan futbolchilarning hisobiga u jamoani kuchliroq emasmi degan savol berishadi-yu. Lekin yillar davomida shakllanib kelgan va bir-biri bilan bog'lamlar hammasi to'g'ri yo'lda bo'lgan, ishlangan jamoa o'zi aslida kuchli bo'ladi-da.
Yani Sviyaskalar var. 4'ten 5'te yıldız olup kelip taşıyken bana okuçluğu bulmaydı. Bu ayet ediliyende onge yılla o kere buladı. 2 yıl, 3 yıl kere buladı. Paxtakor hatta ki hazır ki halatı dem o şenersen saklap kalgendik böyle yaptı da forması var. Hala forması var. Fakat kayırdadır yetmiyor ki yani bilinip durdu. Aynısı nasaf bile oyunda biz pastan körgenimizde bu narsa sezdik de. Şatski umumi orqaga qaramayotibdi. 4'te zaxiradan futbol tushirdik-ku Superkubokda. Superkubokda. Ro'ziqulov. Oxirgi 15 daqiqa keyin. Ha, Ro'ziqulov berib 4'te futbol tushiryapti-da, 2tasi legioner. 2tasi legioner zaxiradan tushiryapti. Paxtakorda bizani oldimizdan bildir-bildir o'tib ketadi. Bo'yi uzun-uzun bolalar. Ozg'onzi. Lekin Shatskixda umid yo'q, orqaga qaramayotibdi-da. Nima qilsalar ham shu oldinda. Chunki orqaga qaraydigan bo'lsa o'zi 2004-yil futbolchilar o'ynab yotibdi. O'zimman zaxiradan tushib endi-endi toblanishi mumkin bo'lgan bolalar kashfiyotchilarga ham kirdi, Usmonovlar yoki boshqa futbolchilar. Lekin bu jarayon aslida yaxshi. Bu Shatskixni ham futbolchilarni ham qaysidir ma'noda toblayapti-da. Chunki endi murabbiylik salohiyati kerak. Endi men Shatskixda bir ikkita narsalar ko'rinib turibdi, ammo baribir tajribali futbolchilarga bog'liqlik tomoni bor. Keyin birdaniga Hamdamovni yana formaga qaytishi. Formaga qaytishi. Hamdamov ko'rsam, u Gakponi ko'rgandek bo'ldi. Juda o'xshaydi. O'yin manerasi o'xshaydi. Tana bu qanotlari boshqa-yu, lekin juda o'zini yurishi ham, turishi ham, juda ko'p narsani da'vo qilmasligi ham o'zbek futbolidagi shu Gakpo dedim bor-ku. Niderlandiya termasidagi. Liverpooldagi emas. Ha, Liverpooldagi emas, to'g'ri. O'zi aslida Liverpoolda ham u birinchi yil edi, keyin Kloppni hali erasdan keyingi davrida Gakponi ham ayblamasdan kirimcha pulli ham emas, hech kimni bu ketar paytiga to'g'ri kelgan ekanda o'zi o'ylab qarasa. Ammo shunaqa Gollandiyadagi o'ynasa, boshqalar yukni olsa, Gakpo kerak payti haligi knopkani bosadigan futbolchi ekan bilinib turibdi. Butun bir yukni olib yoki butun o'zini qanotida Viniciusga o'xshabdi, butun o'yinni o'tkazadigan futbolchi emasdi. Shunaqa chiqadi katta sahnaga, joyini ham almashtiryapti. Sezilmay yuraveradi, hakamga o'xshaydi bor-ku. Hakam o'zi sezilmaydi-ku, ikkita hakam yurgan. Yaxshi bo'lsa sezilmaydi. Hamdamov ana shu formasiga qaytdi, Alijonovni bitta qaytishi berdi. Baribir terma jamoamiz uchun xursand bo'ldim. Cheran bor ekan hozir Paxtakorda. Hali Paxtakor butunlay boshqa davrni noldan boshlab deya olmaymiz-da. U bor oxirgi katta lustra uzilib ketadi-yu, uzilib ketib bitta kichkina simida qoladi-yu, yerga tushmasa. Shu endan qada. Shu yorug'lik berib turibdi. Shu Cheran-da uzilib ketmasligining sababi ham shu deb o'ylayman. O'zi avlodlar almashinuvini bog'lab turgan Cheran bo'lib qoldi-da. Ushlab turib, shu olib o'tib beryapti-da. O'sha simda. Ha. Butunlay tushirib yubormadi. Chunki baribir gol ham urib turibdi. Yoshi o'tgani sayin, to'g'ri. Va qanaqadir Paxtakorni shavkatini, Paxtakorni savlatini eski sop turadi-da uni o'yini. Misol uchun eng zo'r futbolchi bizni tarkibimizda deb ayta olaydi Paxtakor futbolchi. Istalgan ayta. Zo'ri bizda. Bizda deydi-da. Misol uchun liderlar bilan solishtirganda yomonlari ham shunda bo'lishi mumkin. Lekin ular tepaga qaraydi. Hali atayin qilinmagan bu ishda. Yoki atayin qilingan bo'lsa, to'g'ri qilingan, o'sha paytda 2 tushta futbolchini olib qol, hammasini shunaqa intervyu ham bo'ldi-yu, hammasini ketqizmoqchi edim o'zi. Bitta ikkitasi maylandidan qoldi deyildi-ku. O'sha maylan deb kim qolish kerak deganda Cheran deyilganda menimcha. Chunki undan boshqa Zvenoni orqalagan qaytib to'g'ri, o'tgan yilga qaragan, yana qaragan, keyingi yil yana qaraydi. Lekin mana bu davrda zo'r ko'prik vazifasini bajarib berdi-da, hozir yoshdagi ham, boshqaga ham. Keyin baribir Shatskix qanaqa murabbiyligi hozircha menimcha juda ko'pchilik tomonidan sir bo'lsa ham, o'zi Shatskix katta futbolchiligini umuman hamma biladi va Paxtakor degan libos hali ham ta'sir qiladi. Buni biz juda ko'p klublarda ko'rganmiz. Xo'p, agar foizda desak-chi, bu kimni ko'proq yutug'i? Chunki hozirgi joriy mavsum boshidagi Paxtakorning finansiy holati endi Shatskixda bor. Masalan, Shatskixda o'tgan yil 30% da bo'lgan bo'lsa, 70%ini har xil joylarga sochib olishimiz mumkin bo'lsa, hozir 50%dan oshig'ini endi Shatskixda. Hatto 50%dan oshiq. Ha, chunki endi bu yerda ishlashga to'g'ri keladi. Har chorshanba ham ishlaymizmi deydi-yu. Endi ishlashga majbur bo'lib turibdi. Bular bilan ishlamasa foydasi yo'q, endi taktika ishlanadi. Yulduzlar bilan o'ynalgan paytda, misol Hamrobekov bor paytda, Sayfiyev bor paytda, to'g'risi bu chempionatda uncha murabbiy ozgina bir ikkita raqibni
bir nozik tomonlarini o'rganib bersa bo'ldi-da, unaqa juda katta narsa berish kerak yo'q. Ular bir-birining ko'zini ko'rmasdan Hamrobekov ana kuni Jalol Jalolda aytib berdi. Eng ko'p yuguradi bari. Istalgan o'yinda har doim kilometrlarni hisoblaganimizda Paxtakorda. Bitta savol bor edi. Paxtakorni chempionlik imkoniyatini qanaqa deb o'ylaysiz? Ya'ni kuchi yetadimi? Jamoa Olimpikdagi 4 ta futbolchini tarkibga qo'shib olgan i plus Brentfordda o'ynab qaytayotgan o'zini tarbiyalanuvchisi ham kelib qo'shilishi kutilyapti va bu Paxtakorni o'z-o'zidan chempionlik uchun asosiy da'vogarga aylantiradimi? Hozir ham da'vogar o'zi. Asosiysi? Yo, asosiysi emas, 4 ochkolik farq. Bu keyin Paxtakorga ham bog'liq emas menimcha. Baribir tepadagi N harfidan boshlanadigan klublarga bog'liq. Hozir N'dan bitta qoldi-ku tepada. O'zi Jamol nima deb yozganini eshitib o'qidingiz? Ha, Nos. Nasaf Olimpik Sovyoni. Xo'p, mana Xayrulla aka o'ziga bog'liq emas deyapsiz, lekin ularni Paxtakor baribir eng asosiy raqibi Nasaf Navbahora Neftchi deylik. Nasaf va Navbahor Toshkentga kelib eng kuchaygan paytida yuta olmayapti. Bu nimani anglatadi? Paxtakorni hali ham mana bu egnidagi libosi futbolchilarga shu yosh bo'lsa ham, shu 2004 bo'lsa ham duh beradimi yoki boshqa sabab bormi? U nargi jamoalar ruhan tayyor bo'lmayaptimi katta o'yinga? Navbahorda boshqa hikoya bo'lishi mumkin, Nasafda boshqa narsa deb o'ylayman. Navbahor o'zi Paxtakor bilan o'yinlarda balkim Samvel Babayanga bog'liq jihatdan juda ko'p paxtakorchilar o'ynayotganligidanmi cho'chishmasu salobati bosadi. Paxtakorni salobati bosishi bor narsa, ayniqsa Navbahor. Lekin Nasaf qiziq tomoni, Nasaf o'zi men Paxtakor bilan Paxtakor zo'r paytlarda zo'r natijalar qayd etganini o'ylab qolasa. Chunki Nasaf ikkinchi raqamda o'zidan, misol uchun, tarkibi kuchliroq jamoaga qarshi zo'r o'ynaydi. Chempionlar ligasida nimaga Nasaf boshqalarga qaraganda zo'rroq o'ynaydi desa, shunaqa tayyorlana oladi bitta o'yinda. Va o'zidan past yoki o'zi bilan barobarlardan to'g'ri ochko olmaganligi uchun chempion bo'la olmaydi. O'zi Paxtakorni ko'pincha unda natijalarga qarasa, Ro'ziqul Berdiyev menimcha hali Maksim Shatskiy yutqizmadi. Undan oldin ham natijalari yomon emas. Katta hisobli g'alabalari ham bordi. Hatto Arveladze bilan bo'lgan jangda ham 2-0 bor. Chunki Paxtakor deb turib, Paxtakorni yutib, mana shunda isbotlayman degan bir o'zini oldiga qo'ygan maqsadi bor. Lekin nimaga chempion bo'la olmaydi? O'sha mayda jamoalar bilan bo'lgan o'yinlarda qayerdadir ochko yo'qotadi. Mana shu kasalligidan qutulganda Nasaf chempion bo'ladi deb o'ylayman. Bu yil birinchi davrada nisbatan qutuldi ham demayman, chunki ko'p ochko yo'qotdi. 10 ochko menimcha yo'qotgani. Qolganlar ham hamma yo'qotyapti va yaqinda bir futbolchidan o'zi og'zidan eshitdim. O'ynayotgan futbolchilardan biri hozir jamoalar o'rtasida farq oldingiga qaraganda qisqarib ketganda. Juda qisqarib ketgan va uchkuchlar yo'q. Masalan, lider qaysidir liderga boshqalarni o'yinni ta'sir qilib turib, mutlaq ajratib qo'yishardi-da, Messi Ronaldo qilib qo'yib ajratib qo'yishardi. Lekin hozir unaqa bo'lmayapti. Hamma bir varakayga ochko yo'qotyapti. Bo'lmasa bunchalik bo'lmagan-ku. Navbahor yutqizganda, ayni Nasaf birga chiqadiganda Nasaf yutqizdi. OKMK zo'r bo'ldi desa, OKMK ham durang natija qayd etdi. Bo'ldi, 3-dan 4-ta ketma-ketiga bo'lganini ko'rdik. Bu nimadan? Bu birinchidan jamoalarni o'yin tomonlama darajasi yaqinroqligidan, bari hammada legioner bor qanaqadir o'rtada, himoyada baquvvat serblar olingan juda ko'p hali serblar tarqatib olgan o'xshaydi O'zbekistonda. Shuni hisobiga endi o'ylayman, chunki himoyalanish osonroq deb futbolda, hujum qurishdan ko'ra, pozitsion hujum qilishdan ko'ra bexato himoyalanish. Bu osonroq deb o'ylayman futbolda. Shuning uchun ham Navbahor misol milliy chempionatda juda ko'p o'yinlarda o'zidan pastki jamoalar bilan duranglar qayd etib yutqazib, Al Hilol bilan durang qilib keldi-yu. Al Hilol bilan qanaqa durang qildi? Baribir futbol nuqtai nazaridan olganimizda Al Hilolni esida qolmaydigan durangda u. Al Hilol uchun hech narsa emas. Al Hilol shundayki faqat yutdi. Neymar ketdi-da. Chunki Neymarga o'ynash to'xtadi, jamoaviy o'ynash boshlandi. Shuning uchun men Portugaliyani aytaman, Neymar ketishi kerak edim. Ronaldo. Xullas, bu yerda Navbahorga boshqacharoq, Nasafga boshqacharoq. Paxtakordan haligi haybati va Paxtakorga bo'lgan munosabat. Mana Paxtakor bilan nimaga kecha zo'rg'i penaltilar seriyasi yutdi. Tarkib olganimizda teskari bo'lib qoldi-ku. Chunki Paxtakorni birinchi marotaba menimcha o'zidan past ko'rdi.
past jamoa bilan o'ynadim deb o'yladi hali darajasi. Va xuddi o'sha chempionatda nima ish qilgan bo'lsa shuni qildi. Sal qoldi yutqizib qo'yishiga. 20 daqiqa qolganda tushunib qolishdi-da xatoni. Keyin paxtakorligini bilib turib hali haqiqiy darajasini, o'z o'tmishdagi darajasini o'zlari uchun shkala qilib olishdi va penaltilar seriyasida shu narsada qahramon bo'ldi Abduvohid. Ro'zqulberdiyev ham birinchi davra oxiridagi matbuot anjumanida shuni aytdiki, aynan siz aytgan gaplarni isboti. Bizi futbolchilarimiz hamma jamoani bitta darajada ko'rmayapti. Jiddiy. Men bilar ekanman aniqan. To'g'ri tashxis qo'ydingiz. Buni Ro'zqulberdiyevni o'zi ham aytib, men futbolchilarimga takrorlayman, tushuntiraman. Katta o'yinlarni zo'r o'ynaymiz, o'rtamiyona o'yinlarda nima bo'layapti, tushunmayman. Bu yerda gap faqatgina futbolchilarda emas, mental murabbiylarda ham bo'lish kerak, tushuntira olish kerak. Ro'zqulberdiyev futbolchilik faoliyatida ham chempion bo'lmagan-da. Ya'ni milliy chempionatni, chempionligini qo'lga kiritish uchun juda stabil o'ynash kerak. Juda sabrli odam bo'lish kerak-da. Yillab qilingan sabr. Har turni katta o'yinga aylantira olish kerak. O'sha Fergusonni mashhur gapi bor-ku, hujumchilar, zo'r hujumchilar, yulduzlar o'yinni yutib berishadi, zo'r himoya musobaqani yutib beradi degan. Zo'r himoya degani u himoyalanib futbolda aytmagan, ya'ni kam gol o'tkazib, hujumda o'zini ishini qilaveradi, lekin bu tomonni o'ylayveradi. Buning uchun futbolchilarga har doim har bir uchrashuvni darajasini bir xil qilib turib tushuntira oladigan murabbiylar ekan. Gap faqat futbolchilar emas bo'lmaydi, chunki har xil futbolchilar kelyapti-yu. Mana o'sha futbolchilar keyin paxtakorga o'tgandan keyin butunlay munosabati o'zgaradi. Shuning uchun ham Olimpikdan o'tadigan har bitta bola hozir ko'tarilganini biladi. Hozir o'sha libosni taqadi va butkul boshqa futbolchiga o'xshab turib o'ynaydi ko'pi. To'g'ri, baribir hali kurk bo'lganda tuxum qo'yiladi-yu, tuxum tegiga. Palag'da bo'ladi-yu qaysidiri. Hammasi jo'ja ochadi deb o'ylamayman. Paxtakor o'zi sariq rang jo'ja tushar ekan. Yo'q, biz sherlarmiz deb turadi deb berib qolishmasin ta. Shu ochgani, yaxshi bo'lib ketgani juda katta natija beradi deb baribir. Aha, Vil Ro'zqulberdiyevda o'sha chempionlik ruhini ko'ryapsizmi? Jamoasida, nasafda. Avvalgilaridan bunisi sal farq qiladi, bunisi shustriroq, qanaqadir deb ayta olasizmi? Ko'proq bitta futbolchida ko'ryapman, o'sha chempion bo'lmoqchi Abduvohid Ne'matov. Unda bilinib turibdi. Superkubokda ham, mana bu Navbahor bilan katta o'yinlarda ham uni maqsadi boshqa bo'lib qoldi-da, baribir ochiqcha Emiliano Martinesga o'xshataman ba'zi harakatlarini. Juda unaqa xarizmasi ham o'xshaydi. O'zbekona odob-axloqlar chegarasida-yu, unaqa Argentinadagi bo'la olmaydi. Lekin misol o'shani hozir ikkita armiyaga bo'lindi-da, men YouTube'da bitta video qilganimda muxlislarning o'rtasidagi tortishuvni ko'rdim. Faqatgina jurnalistlarnikini ko'rmasligimiz kerak. Jurnalist oxirgi paytda o'zi tortishmayaptimi? Muxlislar odobsizlik bu, ya'ni o'zini terma jamoadoshiga, ya'ni uruvchi bilan darvozada turuvchi o'rtasida farq bor-ku baribir. Juda ko'p murojaat keldi bizga. Ha, shu noto'g'ri degandan keyin marasi o'yladim bor-ku, shu to'g'rimi dedim, keyin darvozabon o'g'limdan ham so'radim. U to'g'ri qildi. Zarba berdi u. U to'g'ri qildi dedi. Chunki agar dedi, gol ura olmagan bo'lardi. Ya'ni shu tomoniga rozi bo'lib turib riskni bo'yiniga olib. Juda katta risk edi. U bo'lib ham haligi Superkubokdagi penaltilar seriyasida bitta tepadi, qaytarsa qaytardi, qaytarmasa u Ederson ham tepdi. Lekin bu qayta hujum bo'lib ketish ehtimoli bor. 2-2 bo'lib turibdi. Bunaqada uncha-muncha odam tepmaydi. Lekin Abduvohid boshqa maqsadlarni qo'yib turib, mana shunaqa qilib turib kurashib nimadirlar qilyapti chempionatimizda. Ammo bu narsa futbolchilarga ruhan ta'sir o'tkazishi mumkin-da. Men o'zim ham o'shanda aytdimki, Abduvohid uchun ham chempion bo'lish kerak edi. Men shu fikringizdan yana bitta savol paydo bo'ldi. Abduvohid chempion bo'lishni xohlayapti dedingiz-ku? Yo, boshqalarga qaraganda, endi boshqalarga qaraganda u chempion bo'lish xohlayaptimi yo terma jamoaning asosiy darvozaboni bo'lishga munosibligini ko'rsatmoqchimi? Yo, mayli, ikkita maqsad bitta joyda birlashishi ham mumkin-da. Chunki Abduvohid Ne'matov o'sha darvozabondan zo'rligini isbotlamoqchi bo'lgan klub bu Navbahor. Navbahor mavsum avvalida hamma tomondan eng asosiy da'vogar sifatida ko'rilgan, to'g'rimi? Mutlaq. Birinchi, men o'shanda Neftchini to'g'risi 50 yillik hamma Navbahor to'g'rgandan aytdim. Hali bir xil bo'lmasin deb ajralib turdi. Yo, endi Neftchiga ham o'tgan yilgi o'yiniga ozgina simpatiya ketgandi, ya'ni murabbiyning ishlariga, bu klubga emas, ya'ni hate bo'lib ketmasin. Andijon muxlislari natorchinishi.
Andijon bag'ri keng. To'g'ri aytasiz deydi. Men hozir bir chiqdi, birga pastga tushdi. Hali ham mavjudayu. O'sha fan klubini bitta o'yin bilan qaytadi. O'sha fan klubini vakillari hozir misol uchun Parijga ketyapti. Mana chempionatdagi maqsad deb turib boshqa narsalarni ham qo'lga kirsa bo'lar ekan, Abduvohiddan shunaqa qilsa bo'lar. Mana qarang, hozir Navbahor deyapsiz-ku. Navbahordagi bu iste'foni asl sabablari nimalarda deb o'ylaysiz? Murabbiyni o'sha taktikalar borasidagi xilma-xilligi yo'qligimi yoki baribir asosiy tarkibda qarasa juda kuchli, lekin zaxira yo'qligidami? Mana misol uchun Nasaf chempion bo'lmaydi-yu shuncha yildan beri. Lekin hop, bu yil ham chempion bo'lmasa ham hech qanaqa iste'fo haqida gap bo'lmaydi. Nega deyilsa, tarkib kuchaydi, to'g'rimi? Legionerlar olib kelindi. O'tgan yilga qaraganda ancha kuchaydi. Ancha kuchaydi. Ya'ni chempion bo'lmasa oldin ham bir gaplashganimizda aytdim-ku, Nasafga xos bo'lmagan yo'lda ketishdi. Navbahorning yo'liga o'xshab ketadi yoki deylik, paxtakori yo'liga legionerlarni olib kelish boshqa narsa. Hali elit ligada o'ynamoqchidek tutyapti o'zini. Biz Nasafni xuddi Nasafda chiqayotgan futbolchilar bor-ku, ertaga o'rnini oladigan, paxtakor ketadigan futbolchilarni o'rniga chiqadiganlarni joyini olib qo'yganday bo'yapti-da, bir qizg'anish hissi ham bor. Va bu talabni ham oshiradi jamoaga. Talabni oshiradi, shunday ham iste'fo bo'lmasligini asosiy sababi Nasafda yillar davomida o'yin bor-da. Odam yo o'yini bilan ushlab turadi, yo o'yini bo'lmasa natija berish kerak. Asanbek baba ham natija berishi shart bo'lgan uslubdagi mutaxassis. Ya'ni u o'yin, endi bilasizlar, o'yin qanaqaligini yorqin u tarafga o'tmaydi, o'zi ham da'vo qilmaydi. Butunlay uslubi necha marta sharhlagan bo'lsam, shu bo'lmasmikan shu narsa Angliyada shunaqa bo'lyapti hozir. Juda Angliyaga o'xshash. Nahotki Angliya hozir shu narsani qilsa qiladi. Bir-biridan keyin yana OKMK bilan o'yini 5 daqiqami ustiga chiqib ketdi OKMKni bor-ku. Shuna qilib tashadi, borib oxir gol urdi. Legioner urdi. Ozgina rikoshet bilan kirdi, lekin bu yog'iga xuddi shu tempda borsa OKMK hali o'rnidan turmaganda bilinib turibdi. Hali boksda bo'ladi, o'rnidan turmasdan olib tashlaydi. 3-0, 2-0 qilib tashsa bo'ladigan o'yinda shuna sekin chiziqlar orqaga qaytishni boshladi. Tekis o'yinni boshladi. Bu yerda gap unchalik OKMKda emas deb o'ylaymanda. Birdaniga Navbahorni pozitsiyasi oxiri Rahmonov urdi. Sardob bundoq uchirib qo'ydi. Bo'ldi, keyin OKMK ham o'rtani ushadi. O'sha kurashga tushib oldi va oxirigacha bemalol, to'g'ri, Navbahorda sal vaziyatlar bo'ldi. O'sha eski mashina bir tepalikka chiqqanda tezlik oladi-yu, bir to'xtatgandan keyin qaytib ola olmaydi. O'sha tezligini ola olmadi-da, oxirigacha ola olmadi. Bir bilan tugadi. Aytib turibman-da, bemalol yutib olsa bo'ladigan o'yin. Ya'ni o'yinni boshidan start qarorlar bilan hammasi to'g'ri qildi, futbolchilarning darajalari ham farqli bo'lib qoldi. Shunda shunaqa qilmasligiga asosan bu murabbiy. Murabbiyning uslubi, yondashuvi, munosabati. Shuning uchun deb o'ylayman, natijasizlik ko'proq bu iste'foga sabab, keyin hamma bir-biridan charchadi deb o'ylayman. Rahbariyat muxlislar uchun qiladi ko'proq. Muxlislarni talabi juda boshqacharoq, misol uchun Namangan boshqalariga qaraganda talabni Germaniya Bundesligasi darajasiga qo'shib qo'yadi. Bizning bir mahalliy murabbiyimizning gapi bor. Namangandagi 1 yil 3 yilga o'tadi deydi. Shu to'g'ri aytiladi. Sababi murabbiy bosim ostida qoladi va rahbariyat ham bosim ostida qoladi. Keyin rahbariyatning eng yaxshi yo'li nima? Misol uchun muxlislar bo'ldi, juda oshirib olishdi. Undan ko'ra murabbiyni almashtirib qo'ya qolaydi. Intincha murabbiyni almashtiradi. Bu bo'lgan-ku, Abramovich yoki boshqa. Ularda boshqa jarayon, lekin bizda boshqa tomondan bo'ladi. Shunga hammadan charchadi deb o'ylayman. Hatto Samuel Babayan ham natijasizlikdan charchadi. Olib kelyapti, lekin bo'lmayapti. Yana bosim. Futbolchilar ham ba'zilari deb o'ylayman, men murabbiyni hurmat qilib turib Namanganga kelgan bo'lsa ham, futbol o'ynagisi, yuqori templi futbol o'ynagisi kelayotgan futbolchilar ham bor-da. Butunlay boshqa uslubda o'ynay oladigan daraja bor. Ular Katanesni ko'rib turishdi, ular Timur Kapazdini futbolini ko'rib turishdi. Hamma ko'rib turibdi endi. Shunaqa qilsa bo'ladi. Shu o'zbek futbolchilar bilan qilinyapti. Men o'ylashimcha shu bo'ldi. Muxlislar-ku, endi buncha o'zi aslida oldingi natijalarga qaraganda zo'rroq natijalar. Masalan, Osiyoni qiyosda ham nimalar qilindi. Olib kelindi zo'r. Kubokda final bo'ldi boshqa. Lekin talab borgan sari, futbolchilarni kelgani sari oshib boraverdi va parallel o'shanga yetarlicha natija ham berilmadi va
buni plyusida agar o'yin bo'lganda, hujumkorlik bo'lganda, yorqinlik bo'lganda, shunda bo'lmayotgan bo'lsa, bir o'yinda emas deb o'ylayman. Masalan, yaxshimi, yomonmi, hozirgi kunda Abramov jamoani oladi-yu, kamikadze futbolini qo'yadi, hamma oldinda orqada o'sha 6-0 bo'lishi mumkin bo'lgan futbol, men kamikadze futbol deb o'ylayman-da Abramovkini. Dinamo Samarqandda hozir muvaffaqiyat keltiryapti, chunki bosim unaqa emas, talab unaqa emas. Shunaqa joyda o'zi zo'r ishlaydi. Bu juda qulaydi bu futbolga. Bunyodkor demalik oilaga hech narsa yo'q paytda Jaloliddinga chiqqan paytda nima bo'ldi? 3-chi o'rinni oldi-yu. Lekin keyingi yil birdan futbolchi olib kelingandan keyin endi shunga yarasha bering deysa, uni bu kamchiligi bor. Shuning uchun uni bunga qo'yishsa butun futbolchi qadam bilmayman. Xo'p, Samvel Babayanning iste'fosi to'g'ri qaror bo'ldimi yoki yo'q? O'z men to'g'ri qaror bo'ldi deya olmayman, sababi keyinini o'ylash kerak-da, misol uchun mavsum o'rtasida ketib qoldi. Mavsum o'rtasida ketdi. Endi Samvel Babayan shunaqa odamki, u ketgandan keyin juda ko'p futbolchilar jamoadan ketishi mumkin degan xavf bo'ladi. Hamma ich-ichidan o'ylab turadi. Mana shu oqibatlarni o'ylab turib to'xtadinglar-da, hali biz oqibatga qarashimiz kerak-da hozir. Uning o'zini natijasizlik, bir-biridan xafa bo'lganligi, bar chempion bo'la olmasligi bu ikkinchi narsa. Agar Samvel Babayan bosh murabbiy bo'lsa, masalan, terma jamoadagi iste'fosini tabiiy qabul qilinadi. Bu terma jamoa bo'l, terma jamoadan ketadi, terma jamoa futbolchilari qoladi. Ular terma jamoaning futbolchilari, boshqa murabbiy kelib turib, ularni yaxshi o'ynatish mumkin. Bunda sal boshqacharoq hikoyada, hozir kim keladi degan savol bor. Va bu futbolchilar qoladimi degan savol bor. Agar Samvel Babayan boshqa bir klubda, hozir endi har xil mishmishda bor, endi aniq fakt bo'lmaganligi uchun bu narsani aytish noto'g'ridir, noo'rindir. Lekin o'sha klubga o'tishlar mumkin-ku, hozir butun armiya bo'lib turib o'tib ketishlari mumkin. Metallurgni aytmoqchisiz. Misol, hozir bilmaymiz-ku, futbolchilar qanchalik o'tadi. Shu oqibatlarni ko'rib turib, balkim Samvel Babayan bilan yana 2-3 yil ko'rilsa, bitta chempionlik bo'larmi? Chunki Navbahor chempionlikdan boshqa narsa bilan hozir qoniqish hosil qila olmaydi-da. Neftchi Nasaf misol uchun aytayapman, necha yildan beri o'yini bilan ham muxlislarida men unaqa bir negativ, unaqa bir xotirjam qabul qiladi. Chunki rostdan futbol bor, rostdan paxtakor o'yin tomonlama ham yutadi. Rostdan bir chiroyli chempionlar ligasi, kubok, super kubok bor. Chempionlar ligasi O'zbekiston sharafini faqat Nasaf zo'r himoya qiladi so'nggi yillarda. Aniq tiniq gaplar bordi, natijadan tashqari. Natija bir kun bo'ladi degan xotirani. Balkim hech qachon chempion bo'lmaganligi uchundir bu narsa, bu tuyg'uli. Ertaga chempion bo'lgandan keyin, keyingi yil chempion bo'lmasa, iste'fo bo'lish mumkin. Bunga qo'shilaman. Buni faqat o'sha vaqt ko'rsatadi, chempion bo'lsa oldin balkim uzoq faoliyat yuritaman deb, shuning uchun chempion bo'lmayotdilar. Shu o'rinda bir savol paydo bo'ladi. O'zi Qulberdiyev Nasafni chempion qilsa, Nasaf boshqa jamoaga aylanadimi yoki yo'q? Boshqa jamoaga aylanadi. Qaysi ma'noda? Talab ham boshqacha bo'ladi. Hozir aytdim shu gapni. Keyingi yiliga rostdan iste'fo talab qilishlari mumkin. Olmasa chempionlikni. Balkim o'shaning uchun chempion bo'lmayotgandir. Yomon emas. Xo'p, qaray mana, Samvel Babayan ketdi. Futbolchilar deylik qoldi. Hamma o'sha yetakchilari qaysi murabbiyni bu uslub, bu futbolchilarga mos keladi deb o'ylaysiz? Ya bu futbolchilar terma jamoa futbolchilari-ku. Hozir juda ko'p uslubda bemalol o'yin olishadi, lekin ko'proq bu tarkib bilan O'zbekiston chempionatida o'sha Angliyaga yozg'irilayotgan gaplar bor-ku, o'ynasang bo'ladi bemalol degan narsa ularga ham aytilsa bo'ladi. Bemalol pressingni qilib turib, tarkib farqlidir boshqalardan ancha. Asosiy klass seziladi. Ha, bemalol o'zlari ham hal qilishlari mumkin. Shu tomonlari bor. Men ko'p e'tibor beraman-da o'sha 1-0 dan keyin ba'zan murabbiyning gapi ham eshitilib qoladi o'sha paytlari. Aniq orqaga tortilayotgan, mayli u Samvel Babayan bo'lmasligi mumkin, yordamchisi bo'lishi mumkin, darhol boshqa B planga o'tishayotganini eshitganman, eshitiladi-da. Seziladi. Bu ani sharhlaversa quloqqa kiradigan gaplar bir xil bo'lib turib, oxir tanib ham qoladi o'sha gaplarni. Shu narsa bor, hali Sarri Ronaldo Juventus o'ynagan paytda 2-1ni ushlaymiz deganda hamman orqaga qaytarganda Ronaldo oldinga degan-ku. Jamoa nima qilish bilmay qo'ygan, Ronaldo bu tomondan buyruq berib turibdi, Sarri murabbiy bu tomondan buyruq berib turibdi. Ya'ni 2-1ni durang qilib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni Ronaldo to'g'ri munosabatda bo'lganda o'sha paytda oldinga chiqishimiz kerak. Oldinda g'ajib tashsa bo'ladi, ko'rinib turibdi deb turibdi-da. Shunaqa narsani his qiladigan Lushan deyshyapti-yu, Lushanniki qanchalik to'g'ri. Navbahor asosiy yutuqqa erishdi, o'zini asosiy tarkib futbolchilarini hammasini saqlab qoldi. Hech kim ketmaydigan bo'ldi, tarkib qoladi. Keyingi yilchi. Yo'q, mavsum oxirigacha kelishilgan.
mavsum oxirigacha endi shartnoma imzolangan. Yo, endi hozir shunaqa vaziyat bo'lishi ham mumkin ediki, mana masalan Neftchini bitta insight aytib ketdim mana o'rnida. Agar Neftchi Sug'diyonani yengganida ertasi kuni viloyat hokimi Turkiyaga barcha jamoani yig'inga jo'natishi va Beshiktosh bilan rasmiy o'rtoqlik uchrashuv o'tkazishi kerak edi. Kelishuv bor edi. Neftchi Superligada ketma-ket o'yinlarni yuta olmadi va plus o'zini uyida Istiqlolda bo'ladigan O'zbekiston Kubogi final o'yinini boy berdi Sug'diyoniga va darrov mana shu transferga pul ajratishi, Turkiyada yig'in qilib berishi va Beshiktosh bilan rasmiy o'yin o'tkazish imkoniyati bor edi Neftchida. Agar yutganida. Yana aytmoqchi bo'lganim, asosiy narsa futbolni eng tepasida turgan odamni hafsalasi hali masalan Farg'onada pir bo'lgan bo'lsa, Namanganda pir bo'lmadi. Bu proyekt davom etadi. Yo, o'zi shu narsa o'zi juda ham to'g'ri emas. Ya'ni natija bilan bir planlar o'zgarib qoladigan bo'lsa, to'g'risi Guardiola ham, Klopp ham boshda ketish kerak edi. Ularni qoshqovog'iga qaralsa juda chunki qurish uchun bari vaqt ketadi. Guardiola ham 3 yil ketdi-yu. Yo, o'zi istalgan murabbiyda bu narsa kutiladi. Ten Hag haligacha yuribdi-yu. Keyin ketishi mumkin bo'lgan murabbiy edi. Men qolishni tarafdoriman o'zi aslida-yu. Chunki o'zini futbolni qurbonmaguncha va umum futbolchilar maydonga qaytolmaguncha bu sabablari bordi. Uni sabablarini o'rganadi. U yerda hazilagan odamlar ishlamaydi. Bu tomondan to'g'ri o'rganib chiqib, yana 1 yil berishadi va shu futbolchilar bilan ham qilinmasa, o'zini uslubi rostdan 3 yilda esdan chiqib qo'ygan bo'lsa Ajax'dagi futboli, endi rostdan ketadi. Unda bugun qolsin deb turganlar ham ketsin desa bu qarama-qarshi fikr bo'lmaydi. Bu butunlay boshqa narsa, keyingi hikoya boshqa narsa bo'ladi. Bir kun ketsin desam hayron bo'lmaydi. Andijon jamoasi haqida bitta savol bor edi. Xamikov o'tgan mavsumga nisbatan bu mavsumda hujumkorroq futbol o'ynayaptimi? Yo bizga shunaqa ko'rinyaptimi? Yo Xebayni yo'qligi shunga majbur qilyaptimi? Menimcha birinchi davrani birinchi qismi, ikki qismga bo'ladigan bo'lsa, shu Xebayni yo'qligi bilan bog'liq deb o'ylayman. Xebay o'zi Xebayi simon futbolchilar istalgan jamoada bo'lsa, futbolchilar sal xotirjamroq bo'ladi. Masalan, 100% beradigan energiyasini 80%ini sarflaydi. Anu bor-ku degan fikr bo'ladi baribir. Finishda. Bo'ladi. Juda ko'p narsalarni oladi va u sog'-salomat bo'lib tursa, bu futbol muxlislariga ham yoqib qoladi. Bitta yulduz alohida chiqib jamoani qutqaraversa, bu to'purarlar bahsda boraversa, uslub bo'lmaydi. Bu murabbiyni qutqaruvchi unsur bo'ladi, lekin keyinchalik zarar berishi mumkin. Shundan chiqib ketgani bu murabbiyni yutug'i o'zi baribir. Lekin aslida Andijonni potensiali bor edi. Misol uchun o'shanda Xebay deylik 10 ta tur o'ynamasa boshqa futbolchilar katta sahnaga chiqishi mumkin jamoada o'zi. O'rtacha chiqishi mumkin, juda bir yondirib tashlashi mumkin emas, boshqa emas. Misol uchun ikkinchi qavatdagi qurol ishlab ketishi mumkin. Birdan o'sha ustubga o'tib standartlar. Standart Oliy Ligada ham bemalol o'tadigan qurol deb o'yladi haligacha. O'sha Gakpolar, Gakpomini Wakehorstlari bordi. To'g'ri, juda uzunini sotib olishdi-yu. U uzuni faqat shu birinchi to'p yetib berish uchun bor edi. Yashardi. Chunki undan boshqa qurol yo'q edi. Bu bilan ish bitmasdi turgan gap. OKM kelgami, Kubokda juda qattiq yutqizgandan keyin ular tushunishgan Superliga boshqa darajada ishgan. Oliy Ligada, Superligada 3 ta 4 ta qurol bilan o'ynamasa, har xil plan bilan o'ynamasa, bitta narsa bilan iloji yo'q. Harbiyki bu Andijon o'tgan yilgisidan kuchlimi, kuchsizmi? O'tgan yilgisidan bilmadim endi. Bitta futbolchini fonida kuchli desa bo'ladi o'tgan yilgisini. Lekin bu yilda jamoaviy kuchliroq deb o'ylayman. Jamoaviy bir-birini tushunish e'tibori bilan. Keyin juda bosim ko'p bo'lib. Andijon, masalan, Nasafni aytyapmiz, bu chempion bo'lmagan jamoa, lekin har doim chempion bilan ham teng-teng chempionni ham yutadigan, deyarli chempionlik ostonasida bo'lib, har yili kubok oladigan jamoada baribir. Andijon unaqa emasdi. Bularga birdaniga chempionlik bosimi tushib qoldi. Shunaqa bo'lib qoldi. Shuni hisobiga haligi fan klub rivojlanib ketib qoldi, fan klub o'zgarib ketdi. Butun ilm fanga aylanib ketib qoldi-ku, boshqalar ham u bilan kurashishga to'g'ri keldi. Shuni ko'tara olmadi deb o'ylayman. Chunki bu jamoada u narsani umuman boshda ko'rilmagan ham, gapirilmagan ham, masalan, ikkita viloyatdan farqli edi talablari yuqori. Keyin birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda borayotgan paytda mayli hokim stadionlarga tushib, "Ey, o'ynaylik" deyish boshqa narsa. Boshida jamoani murabbiyini o'zi olib kelib, murabbiy bilan gaplashib, transfer bozorida birga ishlash boshqa narsa. Bu
rahbariyat bilan nariga rahbariyat bir ketmon uchib qolgan paytda oldida bo'lish bu boshqa narsa. Chunki qiziqishmasligi aniq-ku endi Anjonni bilamiz-ku qanaqaligini. Asosan men ko'p xizmat ham fan klubiga deb o'ylayman. Lekin men tabiiy qabul qildim pastga tushganini. Balki natijalar quyib o'tdi. Lekin shunda ham Neftchi Navbahordan tepada turibdi. Vodiyda birinchi o'rinda. Vodiyda bir. Keyin Babayanni iste'foga chiqarib yubordi-da. Shu 3-0dan keyin bo'ldi ko'proq shu. Qarang xayrlaki, hozir Toshkent viloyatiga o'taylik. Toshkent viloyatida Mirjalolga bu yil ancha shov-shuvlarga sabab bo'ladigan o'yin va natijalar qayd etyapti. Bu jamoani salohiyati kuchli uchlikka kirishga yetadimi, nima deb o'ylaysiz? Ikkinchi davra uchun kuchi bormi hali? Mana shu OKMK o'tgan yilgidan farqsiz natija qayd etib kelyapti deb o'ylayapman. Faqat boshqalar ham juda ko'p ochko yo'qotyapti-ku. O'shani hisobiga tenglashib qoldi bular. Men bu alohida o'zi peshqadamlik uchun chiqib ketdi deb o'ylayman. Chunki necha marotaba birinchi o'ringa chiqish imkoniyati bo'lganda durang natijalar qayd etdi, yutqazdi. Ya agar aniga xarakteri o'zgarganda, xarakteri da'vo paydo bo'lganda, xarakterida o'sha o'yinlarda yutardi. Men o'z ko'proq jamoalarni shu bilan baholayman. Nasafam nimaga misol Paxtakor o'tgan yili bitta birinchi o'rin, hamma aytib keldi o'sha paytda. Bitta birinchi o'ringa chiqib qolsa bo'ldi. Keyin bermaydi deydilar. Chunki Paxtakor biladi hamma. Qanaqa o'ynashdan qat'iy nazar, qolgan 5 ta o'yinni Real bilan Barsada shunaqa kurash bor-ku. Oldin Barselona shunaqa bo'lardi. Chiqib olsa bo'ldi, bermasdi davraviy o'yinni. Real ham oxirgi payt shunaqa bo'lib ketdi. Paxtakorda shu DNK bor. Bo'ldi, birinchi o'ringa chiqdi. Unda qaraydi, 5 ta o'yin bor, yoramiz, bo'ldi, bermaymiz. Lekin Nasaf shu joyda birdan anaqa bo'lishi mumkin. Hali qimirlashi mumkin-da. Hali turgan joyi qimirlagani seziladi. Qaysidir o'yinni ochko yo'qotadi. Paxtakor shunga umid qilib turadi. Hozir ham shunaqa bo'lib turibdi menimcha. Shunaqa. Paxtakorni o'zaro o'yinda ham yutish mumkin, lekin 8 ochko boshqalar bilan sochib yuborish mumkin-da. OKMK ham o'zi aslida o'tgan yilgi tempida ketyapti deb o'ylayman. Shuning uchun agar boshqalar 2-chi davrada yana shunaqa davom etaveradigan bo'lsa, oxirida kuchli uchlikka kirishi mumkin. Lekin o'zi emas, o'zini mehnati bilan bir narsalar qilib yuborishiga ishonchim yo'q. O'zgarish yo'q deysiz. Men shunaqa tuyulib turibdi. Mana shu o'yinlarni ko'ramiz. Gap o'yinda. Masalan, chempionlik davosidagi o'yin, men Navbahor nechinchi o'rinda 6-chi o'rinda ketayotgan bo'lsa ham, hozir endi hammasi 19 ochkodan turib menimcha. Lekin Navbahorni biz hozir Angliya nima uchun chempion bo'lishi mumkin deyishyapti ko'pchilik. Angliya gol kerak paytda haqiqiy yuzini ko'rsatdi, darajasini ko'rsatyapti. Navbahor darajasini ko'rgan vaqtlarimiz bor-da, 10 daqiqa, 5 daqiqa aniq raqibdan umuman farqli tepaga chiqib ketib o'ynaydi. Men shu narsani OKMK'da ko'rmayman. Masalan, bo'ladi-yu o'yinlarda, boshqalarda yirik hisobli natija comebackli qildi, boshqa qildi. Gapi o'tgan yilgidan ozgina kuchaygan bo'lishi mumkin, ammo bu misol rahbariyatni men qaytanga insight menimcha chempionlik sharti ham qo'yilmaydi. O'zi OKMK'da qo'yilmaydi ham. Qaytanga baza quramiz deb turib, akademiya quramiz deb turib, boshqa tomonga yo'naltirilgan tomonlar ham bor. Shuning uchun bilmadim. OKMK'ni hozirgi natijalari boshqalarining ulushi bilan ham bo'layotgan bo'lishi mumkin. Aha, Jizzaxda yaxshi jamoa shakllanyapti. Sug'diyoni Ivan Boshkovichni jamoasi. Uni o'yinlariga qanday baho berasiz? Unda potensial ko'ryapsizmi? U bor, bu Sug'diyoni haqiqatan qo'rqityapti. Ya'ni Sug'diyoni mana misol o'sha boya aytdimki, OKMK'ni ham, Nasafni ham, 2-3 marotaba hatto Navbahorni ham shuni yutadi, birinchi o'ringa chiqadi degan joyda ochkolar yo'qotdi-yu. Shu xarakterni belgilaydi jamoani. Sug'diyoni endi mana shu katta o'yin deyilganda katta o'yinlar ko'pini yutdi-da. Paxtakorni yutdi, Andijonni yutdi, Nasafni yutdi, Neftchini yutdi kubokda. Keyin Sug'diyoni menimcha milliy chempionatda o'z uslubiga juda ham bir uslubi bor, baribir har bir jamoaning uslubi bo'ladi. Agressiv futbol, eski Neftchiga o'xshataman, Sarkisyan Neftchisiga shunaqaroq futbol edi. Lekin eng ko'p raqibga moslashuvchi jamoadek tuyuldi. Vaqtni o'ldirish. Va bu Boshkovichni va uni shtabini raqibni o'rganish uchun ancha vaqt sarflayotganini ham ko'rsatadi. Bu yaxshi, zo'r narsa. Shunaqa qilib turib ochkolar yig'iladi, shunaqa qilib turib chempionlik yoki Chempionlar Ligasi yo'llanmasi olinishi mumkin. Men Sug'diyonida haqiqatan ham o'sishni ko'ryapman, chunki Sug'diyoni, masalan, OKMK o'tgan yillari ham tepalarda yurardi. Qiynardi Nasafni ham, Paxtakorni ham, Navbahorni ham. Juda ko'p finalga chiqqan kubokda OKMK o'sha bar kuchli jamoalar, lekin Sug'diyoni ancha tushib qoluvdi.
qolib boshqa kuch kelgandan keyin butunlay boshqa jamoaga aylanishi va o'yinchilar o'ynayotgan paytda agressiya, bir qat'iyat ko'rsatayotgani, har bir to'p uchun kurashayotgani, Andijon bilan o'yinda sharhlagan paytim Andijonda klass ustunroq deb turibdi baribir futbolchilar texnikasi boshqasi, lekin shunga bermayaptida. Shunga bermayapti. O'ynagani bermayapti. Va o'zini futbolni ham qo'yyapti, o'zini ham diktovkasini qo'yyapti. Shu tomondan Sog'diyonada potensial yaxshi va Sog'diyona menimcha hamma tanam ob bo'ldi. Birinchi davradagi bekorga bunaqa o'rinda ketmayapti. Ya'ni Sog'diyona o'zidan baland sakragan uchun o'sha o'rinda. Boshqalarini xizmat kamroq qaray. Tepada ochko yo'qotganlarini, to'plarini ochko yo'qotganlarini hisobiga kamroq bo'ladi, deyman. Mavzuni yakunlab qo'yadigan 3ta blitz savol bor. Birinchi davraning eng yaxshi 3ta futbolchisi sizga bersangiz. Birinchi davrani 3ta yaxshi futbolchisi Dinamo Samarqand. Anvar Hoji Mirzayev. Hoji Mirzayev va hali legioner bor edi-ku. Kojo. Joel Kojo. Ikkalasini bitta deb hisoblaylik. Xo'p. Dinamo Samarqandga 2ta futbolchini berib olmaydik. Bu 3-chi o'rin. Yo, endi 3mi, 2mi hozir. Xo'p. Umumiy hammasiga 3ta. 3ta. Keyin Doston Xandamov. Ancha o'zgarganini ko'rdik, boshqa qildi. Keyin Tabatadze bor. Tabatadze. Xo'p, sizga ishi yoqqan 3ta eng zo'r murabbiy. Natijadan farqli o'laroq ishi yoqqan. Sog'diyona. Ivan Boshkovich. Surxon endi yoqdi zo'r deganda sal orqaga ketadi, lekin muyli baribir dariga ko'rinib turibdi. U Surxonda tizimli davom etayotgandek tuyuladi-yu, anchadan beri o'sha Fevzi Davlat ispanlardan ham oldin boshqa. Keyin Shatskix baribir, chunki yo'qdan bor qilishga harakat qilyapti. Aytmayman deb o'ylagandim, shuni ham lekin adekvat bo'lishi. Xo'p, siz juda ham ko'p narsa kutgan, lekin hech narsa bermagan 3ta transfer. Joriy mavsum boshida ko'p narsa kutgansiz, lekin umuman hech narsa bermadi. Omadsiz 3ta transfer yoki o'zini ko'rsata olmagan 3ta futbolchi. Endi o'zini ko'rsata olmagan bo'lsa, eslamayman. Omadsiz transfer. Shunaqa degan. Rostdan ham ko'rinmasa kim esda qolin. Ayrim jamoalarning hammasi devorishlar mumkin-da hozir. Masalan, men Dinamo haqida gap ketsa, Farrux Ikromovdan ko'p narsa kutgandim joriy mavsumda, masalan. Men kutmaganman-da. Hali kutishga ham ulgurmaganman, shuning uchun hozir xayolimda nima kelmayapti. O'zi ham kutmasdan ketdi-da. Endi bar jarohat rol o'ynadi shekilli-da o'sha. Jarohatdan ko'ra ko'proq xarakteri rol o'ynadi menimcha. Bestiga siz o'z versiyangizni berib turingchi, xayrlikka o'ylab turadilar. Siz versiyangiz. Men teskarisini aytamanda buni. O'rlarni almashtirib yuborsiz bu. Nsungusu Efion. Nima? Kenjaboyev baribir o'zi kutilganidek effekt bera olmadi. Kenjaboyev, Kenjaboyev nasafta. Uchinchisi. Sevash haq nazari. Uchinchisi. Haq nazari o'zi o'qiyim ketdim, joy stabil bir asos tarkib futbolchisi bo'lmagandi. Uchinchisi Norchayev. Eng omadsiz Norchayev. Eng omadsiz transfer. Endi Norchayevda vaqt ham kam bo'ldi-yu. Endi mana hozir 3ta versiya aytildi-yu. Men misol Neftchidagi legioner u boshida ish berdi-da, qanaqadir bitta qurol vazifasini bajarib turadi. Bitta o'yinda. Yo'q, o'zi shunaqaroq bir lima bo'ludi-yu. Nasafda. Nasafda. Shuna effekt beradi. Shunga olingan ham butun jamoani o'yini unga qurilish uchun olingan deb o'ylamaganman. Balkim shunaqa olingan bo'lsa, u muvaffaqiyatsiz hisoblanadi. Kenjaboyevda ham o'rtachalikdan yo'qolib ketib, juda proval. O'tgan yili Qizil Qumni tortib yurgan. Ko'rinmaganini istamaydi odam. Bar sal ko'ringan. Ko'rib turgansiz-ku ularni. Yo, bar ko'ringan, lekin sal pastroq o'ynalgan futbolchilar aytildi deb o'ylayman nazarimda. Haq nazariy qo'shilsa bo'ladi. Haq nazarida shunaqa futbolchilar bo'ladi, bir jamoada zaxirada yuradi-da, bir boshqa klubga borgandan keyin u lider bo'lib ketadi deb o'ylaydi-yu. Chunki haq nazariy har doim tushgandan keyin o'zgartirganda o'yinni. Nega imkoniyat berilmadi? Imkoniyat berilmagani o'zida-da baribir ko'proq
misol uchun jismoniy holati yoki taktikaga tushmaganligi, men futbolchiga imkoniyat berilmasa murabbiyda deb o'ylamayman. Farrux Sayfiyev variantiga nima deysiz? Yo'q, qo'shilmayman. Farrux Sayfiyev har doim shuna bahor o'yini ko'rib turganda Sayfiyev bilan Hamrobekov asosiy ish qilayotgan bo'ladi. Ya'ni Sayfiyev hozir 3 gol urdi baribir. Yo'q, joyda. U butun bir chap brovkani yopdi-da, yopadi, iloji yo'q. Hamrobekov bar Navbahorda eng ko'p yuguradigan futbolchi, bu aniq. Shuncha bular qayerga borib qo'yilsa ham, hozir legioner tariqasiga borib qo'ysa ham, ular bilan barobar o'ynay beradi. O'zidan kutilgan potensial, o'zini 100% potensialini necha foizini ko'rsatdi deb o'ylaysiz mana shu ikki futbolchini Namanganda? Namanganda o'yiniga baribir qo'shdi. Lekin boshqalar ehtimol shularga ishonib ham qolgan bo'lishi mumkin. Ya'ni boshqalarning potensiali nechuni hisobiga bo'lgan bo'lishi mumkin. Diqqatlilik va tezkorlik. Men doimo xushyorman. Chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim. Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing. Menimcha shu yerda mavzuni yopamiz va birinchi davraga atalgan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Bugun Bestik Amisayev va Xayrulloh Hamidov ustozimiz birga bo'ldik. Keyingi podkastda qaysi mavzu haqida suhbatlashishimizni istasangiz albatta yozib qoldiring. Yana sport so'zda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.